Assalamualaikum. Assalamualaikum kadirli. Hayli tong. Hayli tong. Yaxshimisizlar? Xudo xohlasa tez kunlarda ertaga menga qayta. 28-kun. 2 kundan keyin qayta ekan. Haytinglar muborak bo'lsin. Kirib kelayotgan hamma yaxshiliklarni tilaymiz. Hamma odamlarimiz yaxshi bo'lsin. O'zbekistonda 5 kunlab dam ekan. Dam ekan. O'sha damlarni munosabati bilan sizlar bir yorug'lik kiritdik, bir masalaga juda ham yaxshi masala ekan. Shu bankshot masalasi 6000 dollar degan gap so'zlar tarqagan ekan. Biz bugun ertalabdan ishga chiqib Anvar hammasini aniqlab, posvostvalarga telefon qilib, xatlar yozib, aniqlashtirdik. Anvar, tushuntiringizcha. Hozir mana ko'p odam telefon qilyapti, bankshotni tushunmasida o'zgarish bo'libdi degan har xil gap bo'lyapti. 6000 dollar ekan, bakalavr magistr bo'lsa 15000 dollar ekan, har xil gaplar yuribdi. Biz aniqlik kirgizdik. Bu qonun loyihasi ekan bu, hozir e'londa yurgan narsa. 9-oydan boshlab turib, ya'ni shering qilinishi mumkin bo'lgan taklif, juda ham yaxshi taklif ekan bu. Asosiy masala nima deganda, asosiy masala o'sha talabalarni, demak, ko'proq jalb qilish Koreyaga va fuqarolar masalan kamayotgan viloyatlar bo'lsa, ana shu viloyatlarga talabalar bilan to'ldirib, ishchilari keyin talabalari arbaytchi ham bo'lsa, aldashi ham. Buni ham 20 soatdan 25 soatga, 30 soatdan 35 soatga qilib ko'paytiryapti. Zo'r, zo'r ekan. Va shu zavodlarda ishlashga, ya'ni Pyongyang chipslar bor, borib turib mashq qilish yoki bir narsa o'rganish uchun beriladigan pullarga ruxsat beryapti. Demak, degani bu qonuniy yursiz, hamma imkoniyatlarni ochib beraman degan ma'noda Pomugudan bugun shunaqa xat chiqibdi. Sentyabrdan. Undan oldin ham boshlanishi mumkin va eng asosiysi endi Adliya vazirligi talabalarga qattiq e'tibor qaratgan, ya'ni bularni endi shu Koreyada kelib, o'qib, ishlab, mana shu yerda endi nima deydi, soliq to'lab, soliqlarni xuddi haqiqiy fuqarolarga o'xshab, ishchi kuchi yetmayotgan joylarni, aholi yetmayotgan joylarni to'ldirishi endi talabalarga tayanmoqda va bu juda ham bir yaxshi yangilik. Talabalar agar legalni yurgan bo'lsa, degan juda ham ko'p imkoniyatlar hali kutyapti. Bitta ochilmoqchi hamma narsa. Yaxshi o'qinglar, topiklarni oylar, kars tilini o'rganinglar. Hammaga omad tilaymiz. Mana zo'r yangilik bilan boshladik. Agar elchixona shu yana qo'shimcha ma'lumot beradigan bo'lsa, shu 6000 dollar bo'ldi, 7000 dollar bo'ldi degan ma'lumot beradigan bo'lsa va yana bitta narsa, endi dollar hisobida emas, won hisobida hisoblashar ekan. Koreyada yashashi. Xabaringiz bo'lsa, mana 10000 dollar yoki 20000 dollar dollarda gaplashiladi doim. Ana shuni endi wonga almashtirib turib, Koreyaning ichidagi sharoitdan kelib chiqqan holatda summani belgilaganligi uchun bu 6000 dollar yoki 7000 dollar bo'lib qolyapti. O'shaning uchun bu albatta yaxshi yangilik bo'lyapti. Juda ham zo'r yangilik. Rosa ham bizi talabalarimiz uchun, biz doim talabalarimiz uchun zo'r narsalar bo'lishini xohlab orzu qiladik. Mana orzularimizga sekin-sekin erishyapmiz. Keyin yana yangiliklarimizdan o'tgan safar ko'rdinglar, Pusanlarga borib kelding. Yana Pusanlarga ketamiz. Pusanga 10 ta Telex viza uchun kandidatlar, nomzodlar. Yana 5 ta u ham boshqa yana Pusan. Opsiya 15 ta. Hozir demak bizda 30 iyungacha 15 ta Telex vizaga so'rayotgan universitet bor. Pusan tomonda kimdekim o'qimoqchi bo'lsa yo qarindoshlar o'sha tomonda bo'lib, ukasini olib kelmoqchi bo'lsa, ukalari, akalari kimni olib kelmoqchi bo'lsa, faqat u yoqda KDB bankshoti tayyor holatda bo'ladigan bo'lsa, hech bo'lmasa iyunni yoki iyulni o'rtalarigacha 3 oy to'liq bo'ladigan talabalar bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilsalar bo'ladi. Kontrakti 4 million 400 ming won va yotoqxona va qo'shimcha ma'lumotlarni aloqaga chiqsalar firmalarimizga murojaat beramiz xudo xohlasa. Va keyingi e'lonimiz magistratura qidirayotganlar, hali ham magistrga kirgan yoki kirolmayotgan, bir marta yiqilgan ham bo'lishi mumkin, natijalar e'lon qilinyapti. Ana shular ikkinchi marta harakat qilmoqchi bo'lsa, bizda universitet bor, 10 iyulgacha. Bemalol topshirishingiz mumkin. Ko'p sohasi ingliz tilida qabul qilar ekan. Ingliz tili deysizmi, filologiya yoki bo'lmasa injenering tomonidan qabul qilar ekan. O'shaning uchun Seul tomonidan omadlarni sinab ko'rishlari mumkin. IELTS 5.5 yuqorisini qabul qiladi. Topikdan 3 darajadan yuqori qabul qiladi. Kimda-kim Koreyada magistraturada o'qimoqchi bo'lsa va biz umumiy summani hisoblab chiqdik, skidka ham berar ekanmiz. Skidkadan tashqari holatda 3.5 million chiqar ekan bo'ldi. Bu degani 2800-3000 dollar atrofida degani. Kelib, demak, magistraturada o'qishingiz mumkin.
Magistraturani zo'r yangi anaqasini aytingchi, Filis tomonini. Magistraturani Filis tomonini men bilganlarim haftada bir marta o'qiydi. Ishlash eng ko'p soatga ishlashga mumkin va 35 soat. 35 soat. Va anaqa nima tsaretona problema hammasini tamomlasa yarim fuqarolikni olishi mumkin. Yana nimalari? Nozik joyini aytmadi. Nima? Nozik. Botinni olib kelish mumkin. Tezda. Erini olib kelish mumkin. Ana shunaqa sok paksaga shunaqa bir katta ko'rinadi. Xotini eri ota-onasigacha olib kelishi mumkin. O'sha tomon bakalavrlarga nisbatan yoki til kurslariga nisbatan to'liq darajada imkoniyat beradi. O'sha sababi to'g'ri bo'ladigan bo'lsa beradi. Va bu yerda bemalol faoliyat qilib o'qib rivojlansa bo'ladi. Rahmat. Ana sizlarga shuncha yangiliklar. Yana yangiliklar bo'lsa, O'zbek International kompaniyasi aloqaga chiqadi. Qolgan ma'lumotlarni O'zbekistonda nomerlarini qoldiramiz, o'sha yerga chiqinglar. Rahmat. Rahmat, sog' bo'linglar, salomat.